Tezkor xabar. Andijonda kasalxonada portlash sodir bo'ldi. Bugun 11 fevral kuni Shahrixon tumanining Qoraqo'rpa mahallasida joylashgan shifoxonada gaz havo aralashmasining chaqnashi sodir bo'ldi. Portlash natijasida bir nafar fuqaro voqea joyida vafot etgan, 4 nafar fuqaro tan jarohati olgan. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi axborot xizmati xabar bermoqda. Vazirlik axborot xizmati boshlig'i Murod Sodiqov quyidagilarni ma'lum qildi. Bugün 11 fevral günü saat 11:30'da Andijon viloyati Shahrixon tumani Qoraqo'rpa MFI Chinobod ko'chasida joylashgan 3 qavatli Ziteri MCJ diagnostika va davolash maskanining 1 qavatida havo gaz aralashmasining chaqnashi sodir bo'lgan. Yuzaga kelgan kinetik zarba natijasida bino devorlariga shikast yetgan. Voqea joyiga viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasining yong'in qutqaruv guruhi zudlik bilan yetib borib, qidiruv-qutqaruv ishlarini olib borgan. Afsuski, ushbu hodisa oqibatida 1 nafar fuqaro voqea joyida vafot etgan, 4 nafar fuqaro turli darajada tan jarohati olib, tuman shifoxonasiga joylashtirilgan. Mazkur holat yuzasidan dastlabki tergovoldi surishtiruv ishlari olib borilmoqda.